tayyor yurib turgan, klientskiy bazasi mo'shning bo'lgan Silmundagi Palda Gourmet restorani arzonga berib yuborilyapti. Tayyor kecha kunduzi 30 million atrofi savdosi bo'lib turgan ekan. Tashqarisida ham meva-chevadan har xil narsalarga berishyapti. Piyoda tayski marojniy bilan jahon apparati ham bor. Bu yerga narx 270 ming dollardan ko'p pul tikib olishgan ekan. Lekin bu yerda narxini siz o'ylaganingizdan ham arzonga savdolashib qo'ydim. Videoga bitta layk bosib, biznes boshlamoqchi bo'lgan yaqinligiga yuborib turing, obzorni boshladik. Bu yer salkam 190 kvadrat, 2 etaj, kamiga terrasasi ham bor, 130 tacha odam ketar ekan. Menga yoqqan tarafi bu yerda hamma narsasi qolar ekan. Mana ham ko'rib turgan 10 ming dollarlik apparatdan tortib, vilka qoshiq pichoqlarigacha. Barri o'ziga bor, normalniy pul tikib qo'yishgan shekilli ikkita kofe molka, samovar, mana bitta boyleri bor. Ikkitali morozelkasidan ikkita, bitta morozelkasi, bu yoqda muz apparati, blender bilan bitta fresh apparati bor ekan. Choynalardan tortib, boshqa taqir-tuqir narsalarni hammasi qoladi. Restoranning yuragi bu kuxnyasi bo'ladi-yu, maza qilib ishlashga sharoiti bor ekan. Ko'rib turganlarda 7 ta stol xalajinlik, 10 talik gaz apparat, 2 talik furturnitsasi, izgar apparat, toster apparat, bittalik furturnitsa va kattagina miksirovkasi. Bitta guruch apparat, bitta vakuum apparat, 3 talik stol xalajinlik, 4 talik xalajinliksa. Mana bitta paroy apparati, xamir shirizma apparatigacha bor ekan. Shikolat apparati, bitta induksionli apparat, bitta xamir apparat, 3 ta stabilizator, bitta morozelkasi. Bu yoqda taqir-tuqir narsa idish-tovoqlardan tortib, mo'ykasigacha tayyor. Bu yerdagi qimmat nержавейка idishlardan tortib, qolgan taqir-tuqir narsalar hammasi qoladi. Bu yerdagi stol, divan, kreslolar 130 ta odamga bemalol yetadi. Restoranda chiller, konteyner zo'r bo'lishi kerak, to'g'rimi? Bu yerda 15 ming dollardan ko'p pul shunga tikib qo'yishdi. Yana kamiga mana bunaqa gigant konteynerda, yonida mana bunaqa xalajinisi ham bor ekan. Ikkinchi etaji ham kattagina lekin. Bu yerda женский мужской tualet. Bu yoqda bo'lsa qo'l yuvadigan sharoitni ham qilib qo'yishgan. Bu yoqda bo'lsa posuda mo'yka bilan razdevalkasi bor ekan. Bu yoqda stilajli, mo'ykasi, morozelkasi, даже mana bunaqa kir mashinasigacha ham bor ekan. Bu yoqda kassa apparati, 3 ta monitor, 6 ta chek apparat, hamma yo'li kamera qilingan. Videoga like bosdingizmi, narxini aytaman endi. Bu 270 mingdan ko'p pul kirib ketgan ekan. 120 mingdan kamiga bermayman deyotdilar. Yo'q, boshqa qotirmay deb sodalashib 80 mingga tushirib qo'ydim. Bitta taxo olarmidingiz, yo mana shu restorandami? Videoni biznes boshlamoqchi bo'lgan yaqinligi tez yuborib qo'ying. Narxi shikalar narx ketib qolishi mumkin.